Do'stlar, qandaysizlar? Mana tepasida ham topdim. Men uchta joydan qo'shsam bo'ladi, hamma joydan. Eshikdan ham, kemadan ham, samolyotdan ham qo'shsam bo'lardi. Samolyotga bitta narsasi qoldi. Benzinni qo'ydim, tepasini yamadim. Anaqada skochda, keyin buragichini olib kelaman, xonada turibdi. Kemani hamma yo'g'ini topib joyiga qo'yib qo'ygandim. Eshikni ham, eshikdan 100 marta qochdim, o'sha yerga qochib kelmadi. Kemada 2 marta qochib kelman, undan ham qochib kelmadi. Endi bundan ham 1 marta qochganman. 3 marta, 2 marta, 3 marta qochganman. Bundan qochish menga yoqadi, o'sha qochaman. Men o'zi avtomatni oldik, kimga tashlab qo'yib turar hali yoqmagan. Endi qochamiz, qaranglar, benzin qo'yish kerak, uni qo'yish kerak. Emas, eshiklardan o'tish qiyin, eshikchalardan. Qiyin. Qanaqa o'tishsa ayting, men uni olib olaman, hozir uni olib olay. Bo'ldi, endi ketdi. Uni orqani ko'ryapsizlar. Avtomatda mo'ljallab otish kerak, rasmni tiklash kerak, go'sht ilish kerak bitta joyga. Keyin eshik ochiladi. Eshikni ochib endi hamma narsasini topaman, endi uchyapman. Xayr tog'a. Yaxshi qolinglar xola, yaxshi qolinglar. Yaxshi. Nima uchmayapti bu samolyot? Like va obuna bo'linglar, like va podpiska bosinglar, obuna bo'linglar. Bo'linglar. Uchyapman. Keyingi safar Granny 1, Granny 3 lardan ham qochishni o'rgataman agar ko'p bo'lsa likelar soni. Likelar soni ko'p bo'lsa faqat. Xayr, bo'pti.